Hayır maktab, hayır uyga vazifalar. Katta hayot meni kutmoqda. Hayır maktab. Buni sizni eshitdim, men o'ylab qo'ydim, biznesmen bo'laman. Qo'y olaman, semirtiraman, sotaman. Mol olaman, semirtiraman, sotaman. Xotin olaman, uni ham semirtirib sotaman.17 yo'nalishi bor ekan, 3 ta magistraturaning yo'nalishi bor ekan, kechki ta'lim, sirtqi ta'lim hammasi bor, tushundingmi? Tushundim. 25 maydan boshlab maktab o'quvchilari uchun ham qabul boshlanar ekan. Attestatni keyin keltirib bersang bo'lar ekan buraga. 11 iyun kuni birinchi imtihon, tushundingmi? Kelasan. Kelmayman. Bola o'qishga bo'sh vaqtimiz ko'p bo'ladi. Sizni ham bera qarovulchilikka gaplashdim. Ham institutni ham bachangizni qarovullik qilasiz, papasha. Davay. Gululu mama, gululu mama.